Alaykum. Alaykum assalom, keling. Mana qancha? 100 000 beryapman. Kelishtirib bera oling. 90 000 bering. 90 000 pulim yo'qda. Nimaga? Undan ko'ra men necha ming pulim bor deymi? Ha. 21 000 pulim borda. 21 000 pulingiz bormi? Kim berdi 21 000 pulni? Salonchiligini ko'rmayapsizmi? Siz salonchimisiz? Ha, ani tepada salonchi bo'lib turibman-ku. Nimalar qilasiz salonda? Salonda kimdirni sochida jingalak qilib qo'yganman. Qanchaga qilib qo'yasiz? Jingalaknimi? Mhm. 10 000ga qilib qo'yaman. Buni qancha ekan? 200 000dan. Yaxshi emas. Nimasi yaxshi emas? Ko'krak ekanda. O'zingiz ham ko'k kiyib olgansiz-ku. A, bu to'q, bir xil emas. Bu esa pushti kiyimni ochib yurganda bunaqa ko'rinib turishi kerak, yoqmadi. Yoqmasa so'ramang. Bu meni aniq qilmaydi, uncha uncha ochmaydi. O'zi siz kiyim olishga keldingizmi? Kiyim olishga emas. Pomada shunaqa bo'yang'ichlar, ani salomchiman-ku, birovlar bezatishim kerak. A, unda nimaga kiyimlar so'rayapsiz narxini? Ani bir biladi-ku.